O'zida yashadi obunachilar, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida arzonchi, оптом chi Qahramon akamning qo'y fermalariga kelganmiz. Bugun xudo xohlasa sifati zo'r, narxi yengil, katta-katta yirik qo'zilar chiqadi. Yemga tayyor, xudo xohlasa 7-8 oylik atrofidagi 9 oylikgacha qo'zi qo'chqorlar chiqadi. Osib yemini bersa bo'ladiganlari. Bugun hafta kuniga chorshanba, 1-iyul 2026-yil. Oxirigacha ko'rib, laykni bosib turinglar. To'xtamasdan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, siz uchun arzonidan, zo'ridan chiqarishda davom etamiz. Assalomu alaykum. Qahramon aka, siz charchamasangiz yaxshi. Ashaddiy obunachilari. Xudo xohlasa kanalimizda yangimiz, Ismoil. Xudo xohlasa qo'chqorlarni legendasi. Ikkilanmay telefon qilishga shoshilinglar. Bittadan layk urib qo'yishsa, 8-9 oylik qo'chqorlar. Xudo xohlasa yemga xotirjam tashlashaveradi, yemini yeb turgan. Hammasi. Yemini yeb turgan, gap yo'q. Birinchi partiyamizga soni nechta ekan, aka? 17 bosh. 17 bosh. Birinchi partiyamizga soni 17 bosh, sifati zo'r, yirik-yirik qo'zilar. Yosh oyligi? Yosh oylik 8-9 oylik. 8-9 oylik atrofidagi katta-katta baliq bo'lib ketgan va yurishni qarang, yurishni. Mashaalloh, endi bo'lsa shunchalikda akalar juni olingan, ukol vaksina qilib berishadi, доставка lari bor. Samarqandgacha yetkazib beramiz, a? Samarqandgacha xudo xohlasa kelishgan holatda Toshkentga 5 tada oshiq olishsa, yetkazib beramiz. Samarqandgacha nechta olish kerak? Samarqandga 7 ta 8 tasini olishsa, yetkazib beraveramiz. Gap yo'q. 7-8 ta olganga Samarqandgacha ham бесплатно. O'zbekiston bo'ylab доставка si bor kelishilgan holda. Ularda bo'yvasi qanaqa, aka? Bir 80 ko'ryapman. 75 dan 80 gacha. 75-80 atrofida yedisiga. Bir hafta garantiyasini beramiz. Bir hafta yedisiga sinov bor. Bemalol bir hafta sinov olasiz. Yemichariga bir hafta sinov bor, akalar. Oyoq qo'li uzun. 80, 75-80 atrofidagi qo'zilar. Bunaqasini gaz uzunlari bor. Gaz uzunligiga e'tibor bering. Bunaqasini to'g'risi birinchi chiqarganimiz yo'q bunaqasini, akalar. Yemga tayyor. Mana shu narsani boqib, haqiqiy foyda topsangiz bo'ladi. Nimaga deganda, bu narsa ko'p yemaydi. Ozgina bir chimdim o'tga, ozgina hashakka to'yadigan narsa. Oz-mozdan yemini berib tursangiz, haqiqiy foyda topasiz. Akalar, katta yirik qo'chqorlarni to'g'risi bosib yem berish kerak bo'ladi. Uni расход ko'p. Lekin mana bu narsani olsangiz bor, расход o'ta kam. Mana qarang, Ismoil, qo'chqorlar uzunligiga ham alohida e'tibor bering. Uzunligiga e'tibor bering. Bunaqasiga 85 ham chiqsa kerak uzunligi. 85, 90 ham chiqadi. Zotdor, hisorini toza variantlardan. Sorti yaxshi qo'chqorlar O'ta hammasi ham. yaxshi, gazi uzun. Aka, ularda hamma ma'lumotini aytdik. Muhimi narxi. Narxini arzon qilib bersangiz, hammasini bittada olib qo'yishadi. Son nechta edi? Soni 17 bosh. 17 bosh. Mana 5 million desam ham ko'taraveradi. 5 million qo'ymaymiz. 4 million 800 dan olishsin bir joyga. 4 million 800 yaxshi narx, lekin aka, bozor narxi bo'lib qolyapti. Bozor narximi? Hmm. Mana uni oldi qochdisi yo'q. 4 million 800 emas, 4 million 600 dan. 100 ming emas, 200 ming. 4 Yana million. yana o'tamiz, aka. Narx yengil bo'lyapti, Ismoil. Zo'r bo'lyapti, lekin olgan odam maza qilsin, bir duo qilsin. Yemlab maza qilib foyda ko'rishsin. Bo'ldi, bunday qilamiz. Oldi qochdisi yo'q. Bir joyga olsin. 4 million 500 dan bor. Barakasini bersin. 4 million 500 dan qaytish yo'q lekin. Yo'q. Telefon qilishsa ishlari bitadi. Gap yo'q. 4 million 500 ming so'mdan uyingizga kirib boradi. 24 ga 7 aloqaga chiqarasizlar. Musofir aka ukalarimiz Max programmalari bor. Bemalol aloqaga chiqarasizlar, akalar. Xudo xohlasa tanlab olishga nima deymiz? Tanlab olsa 100 ming qo'shib tanlab olsa. 100 ming so'm плюс i bor. Tanlab olishga 100 ming плюс i bor. Haydab olishsa, 5 tani haydab olsa ham оптом narxda ketadimi? Оптом narxda ketaveradi. 5 tani haydab olsangiz ham оптом narxda ketaveradi. Aloqaga chiqarasizlar, aka ukalar. 24 ga 7. Bo'lmasa biz keyingi partiyamizga navbatni beramiz. Keyingi partiyamizga, akalar, sarig'idan, kashtanidan, qorasidan, hammasidan bor. Son nechta, aka? 7 bosh. Soni 7 bosh. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor variantlaridan, soni 7 bosh. Yosh oyligi? Yosh oyligi bularniki 6-7 oylik. 6-7 oy atrofida. Hop, bo'ylari qanaqa bo'ladi? Bo'ylari bularniki ham 70 плюс ga olishaveradi. 70 плюс ga beraveramiz. Dostavkalar qayergacha bo'ladi, aka? Доставка lar ularga ham Samarqandgacha yetkazib beradi. Samarqandgacha бесплатно kirib boraveradi. Oyoq qo'li uzun variantlarda, akalar, ulgurib qolinglar. Ularni hamma ma'lumotini aytdik menimcha. Ha. Yedisiga sinov bor. Bir hafta sinovlar beramiz. Bir hafta yedisiga sinov bor. Oyoq qo'li uzunligi 70 плюс минус da. Muhimi narxi. Buni Qani? narxi Ha. oldi qochdi qilmaymiz. Bittada yakunlab qo'ya qilamiz. Ha? Ma oldi qochdisi yo'q. Bir joyga yettitasini oldim deganga 4 million 200 dan babbor aka ketaveradi. 4 million 200 yaxshi narx. Ozmoz o'tamizmi? Bo'ldi, beradi. 4 million 100 dan olsin, babbor aka ketaveradi. 4 million 100 dan. Ha, Yana bir joyga o'tamiz. olishsa yaxshi narx bo'ldi. Yaxshi To'rt narx, yarim aka. demadim. Yaxshi. 1,5 deganim yo'q, oldi qochdi qilganim yo'q. Oz mozdan o'tib qo'yaylik. Oldimda qilamiz. Ha. Telefon qilishsa 4 milliondan mana. Barakasini bersin gapim. 4 million so'mdan распродажа akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Ozgina, ozgina 7 bosh. Aloqaga chiqasiz, xudo xolasa tanlab olishga nima deymiz? Tanlab olishga ham ketaveradi. Tanlab olishga ham o'sha narx. Gap yo'q. Tanlab olishga ham o'sha narxda ketaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa sifati yaxshi, xudo xolasa maza qilib boqadigan variantlari. Musofirlar ham bemalol aloqaga chiqasiz. Max programmalari bor. Kelishgan hammasi mana. Gavdavoshi bor. Quloqlari uzun, shalpan quloqlardan. Bo'lmasa bu oxirgi partiyamiz. Oxirgi partiya. Videolarimizda yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz. Hammasini olib qo'ysangiz boru, chiroyli qilib o'tib berishadi. Hammasini olib qo'ysa o'tib berasiz chiroyli. Bir joyga telefon qilishsa hammasini yana ozgina sunnatiga. Bu yettitadan tashqari narigilarni ham bitta qilib olib qo'yishsa, chiroyli qilib o'tib berasiz aka. Chiroyli qilib kamiga o'tib beradi. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. Bo'lmasa videolarni yakunladik.